0.35 qalinlikdagi listdan foydalandik. Mana ko'cha Kaziro. Assalomu alaykum aziz obunachilar, aziz vatandoshlar. Yana bir ishimiz Namangan viloyati Norinkatta qishlog'ida bo'lgan. Bu ishimizga 200 kvadrat mikrofon ketdi. 0.35 qalinlikdagi listdan foydalandik. Mana ko'cha Kaziroga 200 kvadrat mikrofon ketdi. Oynalarni qo'yib berganmiz. Mana chiroyli fason. Hop, darvozaxonamiz 8 ga 480 darvozaxonamiz. Juda chiroyli holatda bitdi. Bu yerga Cobra pianino fason bo'ldi, chekalariga 50 cm aylangan. O'rtalari shaxmat do'ppi. O'rtasiga oyna rombidan 2 ta qo'ydik. Juda ham chiroyli chiqdi. Ko'rib baho berasizlar. Like bosish esdan chiqmasin. Mana bu yeri ozgina shunaqa joy bordi. Shu fasondan oddiy fason qo'ydik, chiroyli chiqdi. Ichkari shapkamiz 25 metrga 1.10 shapka chiqqan. 90 gradusga qildik. Tarnovlar bor ekan. Gipsgardonlarni qilib berdi ustalarimiz. Chiroyli holatda bitdi. Kimda shunaqa mikrofon qildirmoqchi bo'lganlar murojaat qilishingiz mumkin. Pastda raqamlar qoldiramiz. Xudo xolasa sizning ham uyingizni chiroyli holatda, shunaqa chiroyli fasonlarda qilib beramiz. Kanalimizdan uzoqlashmanglar. Like bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Kommentariyada o'z fikringizni bildiringlar.